assalomu alaykum hurmatli suhbatdosh men zebins ahmedovaman psixoterapevt psixologman 26 ta kitob muallifiman xususan bu kitoblarni ichida farzand tarbiyasiga alohida kitoblarim mo'ljallangan o'zingga ishon degan o'smir bola uchun kundalik kichkina bolalarda katta qo'rquvlar ertak terapiya tarbiyasi tarbiya degan kitoblarim shular jumlasidandir va mana shu hozirgi vaziyatdan foydalanib ota onalarga o'smirlar uchun bir qanaqadir bir foydali imkoniyat berish maqsadida o'smirlarga yordam berish o'smirlik yoshidan o'tishdagi qiyinchiliklarni yengib o'tishda ularga to'g'ri yo'l ko'rsata olish degan bir saboqlar seriyasini boshlamoqchiman va buni natijasida o'sha mani bilimlarimni eshitib ko'rib bo'lganingizdan keyin nasib yana biz o'z faoliyatimizga qaytib psixologik xizmatni xalqqa berishda davom etar ekanmiz o'smirlarni o'ziga kurslar qilib o'sha bolalarni o'smirlik yoshidan o'tishdagi qiyinchiliklarni yengishga kasb tanlashga o'zini irodasini o'zini mustaqil fikrini o'zini hayotdagi o'rnini tanlashda ularga ilm beradigan bir e, kurs ham paydo qilmoqchiman keling bugun e, sizlarga birinchi saboqda o'smir yoshi nima bunda qanaqa o'zgarishlar bo'ladi va ota onalar nima qilish kerak degan e, mazmundagi e, saboqlarni boshidan boshlasak umuman olganda e, bola o'zgarishni e, boshlaydi kichkina pubertant yoshiga kirishdan boshlab pubertant yoshi yaşı 13 uch yoshdan o'n besh yoshgacha e, deyiladi bubertant yoshida de, o'sha yoshlikdagi bolalikdagi yoshlikda emas bolalikdagi e, retseptorlar o'rniga kattalik retseptorlari paydo bo'lishni boshlashi ya'ni e, bola e, organizmidagi garmonlarni qavatiga <mum>, uh, yana uh, o'sha o'rniga uh, kattalik garmonlari uh, testosteron va uh, qizlarda uh, ayollik garmonlari paydo bo'lishi bilan uh, o'sha o'smirlikga uh, kirib boriladi endi mana shu uh, kichik o'smirlik yoshi o'n uch o'n besh yosh bubertant yosh deyiladi uh, va katta o'smirlik yoshi uvenil yosh deyiladi bu o'n olti o'n to'qqiz yoshni o'z ichiga oladi endi agar o'n ikki yosh o'n bir yoshdan o'zgarishlar bo'lsa bu to'g'rimi yaxshimi noto'g'rimi degan savollar ham kelib chiqadi bu savollarga alohida keyinchalik javob beramiz o'smirlik yoshi bu shunaqa yoshki shu yoshdan o'tishiga qanaqa o'tishiga qarab uni xarakteri shakllanadi uni qaror qabul qilishi uning atrofidagi insonlarni yig'ilishi mana shu yoshga juda ham bog'liq oldiga qo'ygan maqsadlariga intilish qiyinchiliklardan o'tish endi bola emasman deyishni zimmasiga olish bu juda yam katta psixologik krizisdir ya'ni men endi bolalik bola emasman degan o'y fikrni o'z zimmasiga olib haqiqatdan men endi bola emasman man, man, man kattalar qatoriga kiryapman deb o'zini bo'yi uzunligini ovozi o'zgarganligini kiyimlari shu kattalar qatori bo'lib qolganligini tan olishni o'zi bir krizis va bu joyda shu e, o'smirda e, tana o'zgarishlari ya'ni birdaniga e, ko'p o'sish birdaniga uni e, hayotidagi e, kattalikka qadam qo'yishni tan olish bu e, o'smirni ham gormonal holatini e, ham yangi hissiyotlarini paydo qiladi keling men qabulimga kelgan insonlarni qabulimga kelgan insonlarni o'z farzandlari o'smirlar haqida aytgan gaplarini sizlarga aytib bersam zebins opa deyishadi juda yam qiynalib ketdim bolam qaysar menga gap qaytaradi jahli chiqadi aytganini qildiraman deydi de. nima أ... qo'rqitadi ba'zan uydan chiqib e, ketadi degan holatlarni eshitaman işte qizlar bo'lsa zeb opa aytganga ko'nmayapti mani kremlarimni yashirib ishlatmoqda o'rtoqlari bilan ă, man bilmay qolibman narsalar sotyoldi sinfdoshlariga o'g'il bolalarga tabriklabdi uh, bizni bu ota ona sifatida uh, qo'rqityapti qiynayapti uh, yoki uh, biz olib bergan kiyimlarni kiygisi kelmaydi o'zi kiyim tanlaydi va uh, o'sha uh, bizdan ayb topishni boshladi deydi yana undan tashqari ba'zi holatlarda farzandim bizga sizlar mana shu joyda noto'g'ri ish qilyapsizlar degan gaplarni gapirganda qotib qoldim nega bu bunaqa gaplarni gapirdi xo'p demayapti o'zini bilgandan qolmayapti degan gaplarni ham gapirishadi va bu ota onalar o'z Os farzandini o'smirlikka tayyorligiga e, e, ota ona tayyor emas bo'lib qolyapti shuning uchun farzandingizni o'smirlikka tayyorligiga avvalo siz ham tayyor bo'lishingiz kerak ekan ya'ni e, o'sha holat kelgandan keyin endi nima qilay deb o'tirish emas o'sha holat kelganda nimalar qilishingiz kerakligini siz e, psixologik bilimlar olib tayyor turganingiz to'g'riroqdir endi e, o'smir o'z os yoshida nima qiladi o'smir o'z yoshida o'z tanasini qabul qilishni boshlaydi boshqacha tanani kattalarga e, o'xshab qolgan tanani boshqarishni boshlaydi u boshqarolmaydi albatta sababi uni tanasiga De, juda katta dozada juda katta garmonlar erkaklik gormoni testosteron ayollik garmoni garmon, uh, kirib kelganida u uh, uh, dunyoga uh, man ayolman man, man erkakman degan uh, qarashlarni qilish kerak unga bog'liq emas u garmonga bog'liq garmon, -garmon keldimi o'zingni yaxshi ko'rsat deydi yigitmisan deydi yigit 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 yaxshi ko'rsat o'zingni qiz bolamisan yaxshi ko'rsat deydi juda katta garmon kirib kelganda u o'zini o'ziga oro berishni sochini boshqacha qilishdi boshqacha kiyim kiyishni boshqacha munosabat qilishni xohlab qoladi bu garmonni ishi ammo ota onalar bu farzanddagi mana shu holatni garmon boshqarayotganligini uniki birlamchi va ikkilamchi jinsiy a'zolari o'sayotganligini hisobga olishmaydi bu yaxshimi yomonmi albatta yaxshi chunki bachadon o'syapti yigitlarni ikkilamchi birlamchi jinsiy a'zolari tug'ishga tug'dirishga mas'ul bo'lgan a'zolar o'syapti bu yerda bu yerda bitta qilingan noto'g'ri xato ularni organizmidagi gormonal o'zgarishlarga olib kelishi mumkin meni qabulimga juda ko'p bunaqa voqealar bunaqa holatlar kelganki biz ota ona sifatida umuman ruxsat bermadik umuman faqat yerga qarab bu gunoh bu jinoyat deb katta qilganmiz judayam bir yaxshi qiz o'stirganmiz deyishadi ammo o'sha o'zi ko'rsatadiki unda o'sha matka bachadon deski matka bo'lib katta bo'lgan ya'ni o'smay qolgan ya'ni bu e, miyasidagi o'sha e, bu narsa gunoh e, deyish shu shu holatga ya'ni bachadonni o'smay e, qolishiga olib kelgan nima qilish kerak hamma narsani ruxsat berish kerakmi yo'q albatta ruxsat berish kerak emas ammo siz tushunishingiz kerak u o'ziga o'sha orob berishni xohlab qolganida o'zini ko'z ko'z qilishni xohlab qolganida oriyatni o'rgatish kerak o'zini xavfdan asrashni o'rgatish kerak ammo bu gunoh bu jinoyat deyish emas har yoshni o'z vazifalari borligini va o'smirlik yoshdagi vazifa mana shu o'z tanasini kelajagini himoya qilishdan boshlanishini bu hali tayyor emasligini oilaga va hokazo narsalarga tayyor emasligini o'rgatishni boshlash kerak qo'rqitishdan emas tushuntirishdan kerak bo'lsa o'sha inson organizmini rasmini chizib qanaqa o'zgarishlar ketayotganligini bola bilan birgalikda ko'rib chiqishdan boshlash kerak Ee, bola o'ziga nisbatan e, yaxshi yoki yomon fikr paydo qiladi o'smirlikda albatta biz ota ona sifatida yaxshi fikr paydo qilishiga intilishimiz e, kerak ya'ni men yomonman chiroyli emasman peshanam katta sochimni kesishim kerak peshonamni yopishim kerak qo'lim katta e, besonaqay degan yoki yuzimda ugri bor degan holatlar ham paydo bo'ladi endi undan keyingi o'smirni qiladigan ishi o'z xususiyatlaridan o'zini qo'ldan keladigan xususiyatlaridan ya'ni o'qishdagi o'z xususiyati eplay olganligi qaysi darslarda yaxshi ko'rishi nimalar qo'ldan kelishini u dunyoga taqdim qilishni boshlaydi men yaxshi o'qiyman men matematikman meni qo'limdan nima biron ish qilish keladi degan narsani paydo qiladi va o'ziga hurmat paydo bo'ladi bu o'smirlik yoshida bo'ladigan paydo bo'ladigan sifatlar undan tashqarisi bolalikdagi holatlardan kechadi ya'ni bola nima qiladi faqat ruxsat so'raydi faqat o'sha e, e, so'rab tushunib tushuntirilishga ho'p deb qiladi endi o'smir nima qilishi kerak endi o'zini qarorini chiqarishi kerak qayerdadir so'ramasdan qilishi kerak o'zi qilib ko'rishi kerak mana shu joyda ota ona e, bolaligiga qaytasan faqat mendan so'raysan deydi bola esa yo'q o'zim ham e, o'zim bilganimdan qolmasdan bir narsa qilib ko'rishim kerak deydi nima qilish kerak ota ona o'z o'smir farzandiga qo'lidan keladigan xavfsiz imkoniyatni berish kerak shu joyda ko'p yig'lar paydo bo'ladi qizlar yig'laydi yigit o'g'il bolalar ham yig'lashni boshlaydi ya'ni o'smirlikdaga o'taman men men bolalikda qolmayman degan yig'i paydo bo'ladi hayron qolishadi ota onalar o'z o'zidan yig'lab yig'labyoradigan bo'ldi bolam deyishadi va o'rtoq tanlash umuman olganda ota ona psixologga murojaat qildimi psixolog birdaniga aytadiki siz va sizning turmush o'rtog'ingiz orasidagi muammo qaysi darajada deydi ya'ni muammo bormi deb so'ramaydi qaysi darajada deydi shunda juda ko'pchilik ota onalar ha biz turmush o'rtog'im bilan hozir bir qandaydir bir kelishmovchiliklar mavjud yoki anchadan beri bor degan degan payta aytamizki sizning er xotinlik o'rtasidagi muammolaringiz o'smir tarbiyasidagi muammolarga olib keladi umuman bola tarbiyasidagi muammolarga olib keladi va bola tarbiyasidagi muammolar aslida er va xotin o'rtasidagi muammolardir deymiz ya'ni aytaylik toyota kompaniyasini moshinasi bor uni oti toyota degan moshina uni e, nissan degan moshina zavoddagilar kelib ishlab chiqarishmagan yoki porshe degan mashina zavoddagilar kelib toyotaga yo san aytgandi qilgin deyishmagan bu mahsulot toyota kompaniyasini e, mashinasi e, bu o'sha e, ishxonani e, yasagan bir mahsuloti endi ota ona sifatida sizning ham mahsulotingiz sizning farzandingiz uni qo'shni maktab Ə, yana kimdir yana ammasi xolasi o'rtog'i buzgani yo'q uni tarbiyasidagi qoloqlik yoki yuksaklik g'ayritabiiylik yoki xulqbuzarlik bu sizning ishlab chiqargan mahsulotingiz hurmatli ota ona bu qanchalik sizga dahshatli bo'lsa ham aytishim mumkinki bola nimaga maktabda qirqta bola bir sinfda o'qiydi nimaga hammasi sizni bolangizga o'xshagan emas sizni bolangiz juda ham yaxshi juda yam tarbiyali juda yam yaxshi o'qiydi yonidagi bola o'qiy olmaydi xotirasi bor yaxshi xotirasi ammo dars qilishga istagi yo'q nimaga bitta buni javobi bu sizning tarbiyangizda va juda ko'p ota onalar e, kontr qilishni boshlashadi men nima qildim pulini e, bersam kiyimini olib bersam uyda ish qilgizmasam faqat dars qilishiga imkon qilib bersam o'zini xonasi bo'lsa e, qattiq gapirmasam urmasam urushmasam menda nima ayb deyishni işte boshlaydi hmm, sizda ayb yo'q ammo o'sha uh, g va gipo degan narsa bor ya'ni haddan ha. ortiq uh, sevish va haddan ortiq uh, qattiqqo'llik qilish degan uh, noto'g'ri yo'nalish bor agar siz farzandingizga haddan ortiq uh, imkon yaratib bersangiz u uh, o'zini paydo qil olmaydi va Iı, bola tarbiyasidagi asosiy ustunlar o'zim mas'uliyatni bo'ynimga olaman o'z fikrimni tahlil qila olaman o'zim qo'ygan qadamga o'zim javob beraman o'zimni xavfsizligimni o'zim ta'minlayman o'zim mana shu hayotda mustaqil qadam qo'ya olaman degan o'zlikni ota ona shakllantirishi kerak birdaniga bor o'zing qil emas qo'ldan kelgan imkoniyatni berib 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 uni e, o'zligini o'z mustaqil fikriga o'z mustaqil qaroriga o'z mustaqil tanloviga o'z mustaqil istak xohishiga o'zi mustaqil ravishda maqsad qo'yishiga ota ona erishishi kerak va endi u o'zi qila keyin siz uni katta hayotga qo'yib yuborasiz yo'q sen qila olmaysan sen hali kichkinasan adashib qolishing şey mumkin otangdan so'rab qilishing shart şey onangdan so'rab qilishing shart şey aytmasang hech narsa qilmagin ota ona bolani xavfsizlikdan asrashi kerak bola noto'g'ri qadam qo'ymasligi uchun ota ona, ona uni to'g'ri nazorat qilishi kerak juda ko'p ota onalar aytadiki besh olib keldi моlades zo'r mani o'g'lim zo'r eng zo'r e, undan keyin qizi besh olib keldi eng eng en zo'rsan bolani maqtanishga tayyorladingiz yoki e, besh olib keldi 3 kun ikki olgan edi mm, qaytedan besh olding bir fizkultura bilan rasmdan besh olgandirsanda sani qo'lingdan hech narsa kelmaydi bolani nolishga tayyorla nimaga tayyorlash kerak amalga tayyorlash kerak amalga ya'ni nima degani amal besh oldi savol berish kerak bolaga qanaqa qilib nimalar yordam berdi senga u aytadiki men o'tirib e, yigirma minut boshimni qotirdim noto'g'ri yozganimni qaytadan to'g'irlab yozdim e, maktabga borib o'sha e, qilgan darsimda aytib beraman deb qo'l ko'taruvdim boshqalar birinchi qo'l ko'tardi lekin men baribir aytib berishim kerak darsimni ustoz mendan so'rang deb aytib bera oldim bilmagan Be, savolimga savol berib javob ola oldim ya'ni o'zini irodasini sabrini a, mustaqil qarorini siz inobatga oldingiz ya'ni inobatga olmasdan omas, qayerdan keldi o'zi bu uh, sani erishgan yutug'ing demasdan молодец zo'r zo'r siz bolan maqtanishga bolani tayyorladingiz bola endi maqtanishga tayyorlanadi bola boshqalarni oldida zo'rligini ko'rsatishga sizga kelib zo'rligini yana bir marta aytishga besh olishni boshlaydi agar siz uni amalga tayyorlasangiz u irodasini amalda qo'llay olganligini tushuntirib bera olsangiz u vaqtidan unumli foydalanganligini to'g'ri tushuntirib bera olsangiz u o'zi mustaqil ravishda irodasini sabrini ishlatganligini analiz tahlil qilib bera olsangiz bola real hayotga tayyorlanadi ya'ni ota ona bolani ikki xil holatga tayyorlar ekan bu o'zi uchun yashamasdan maqtanish uchun yashashga va bor imkoniyatdan foydalanmasdan nolishga tayyorlar ekan noliydigan bolani va ota onani ko'rsatkichlari sen har doim uxlab qolaverasan sen, sen o'zi mani kuydirding sen bola har doim mani azobga qo'yasan man o'zi sizlarni deb qiynalib yashab qiynalib charchab ketdim maqtavchi va maqtanuvchi ota onalar quyidagi portretga ega Um, o'zi uh, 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 zo'r sani ota onang sani o'zi amaki buvi avloding ham zo'r bo'lgan san ham qara zo'rsan baxtli bo'lishga tayyorlanmayapsiz zo'r bo'lishga tayyorlayapsiz baxtli bo'lishga tayyorlamayapsiz u zo'r bo'lishi mumkin hatto hamma narsaga erishishi mumkin ammo baxtli bo'lishni bilmasligi mumkin uni hamma imkoniyati bo'lishi mumkin lekin o'sha imkoniyatdan foydalanmay nolib yuraverishi mumkin qachonki siz bolani amalda o'zini qo'llashga foydalansangiz ya'ni bizni dinimiz ham aytadi amaling kerak deydi o'sha amal degani qanaqa qilib qilding nimalar yordam berdi qaysi imkoniyatlardan to'g'ri foydalanding sabring yetmaganda qanaqa qilib o'zingni majbur qilib irodangni ishlata olding mana shu yerda biz bolani to'g'ri yo'nalishga tarbiyalaymiz hurmatli ota ona balkim mening ma'ruzalarim kamlik qilayotgandir judayam ko'p demagogiya deydi boshingizni ortib yuborishni xohlamayman ammo kimlar o'sha to'liq leksiyamdan foydalanishmoqchi bo'lishsa onlayn onlayn bir maruza qilib berish niyatim bor bu internetda youtubeda bo'ladimi telegram kanalida bo'ladimi yoki instagram kanalida bo'ladimi facebook kanalida bo'ladimi qaysi platformani tanlasak ham men onlayn konsultatsiya qilib bir soat bir yarim soatlik bola tarbiyasi haqida chiroyli ma'ruza tekin tekin qilib berish niyatim bor va bola tarbiyasini men endi hozir o'smir joyidan boshladim haligi belidan deydiyu lekin o'smirlik chog'igacha o'smirlik va undan keyin kasb tanlash bo'yicha ham seriya oila va sizning oilangiz loyihasida seriya ma'ruzalar qilib berish niyatim bor ə, bu haqda siz darsga yozilishingizni so'rardim sizga siz mana shu mani man sizga beradigan kontaktga o'zingiz haqida yozib qoldirsangiz alohida bog' tayinlab onlayn bir ma'ruza qilib beraman onlayn ma'ruzani ichida sizning savollaringiz ham inobatga olinadi va alohida sizning savollaringizga ham hurmatli ota onalar javob beraman o'smir katta hayotga qadam qo'yishda juda katta mas'uliyat va imkoniyat va farzandingiz buyuk inson bo'lishi uchun baxtli inson bo'lishi uchun hamma imkoniyat sizda bor faqatgina ilm to'g'ri tanlov to'g'ri qaror va bolangizni hurmat qilish orqali bunga erishasiz inson meni paydo bo'lishida separatsiyani tushuntirib beraman judayam ko'p ota onalar separator degan narsani bilishadi shu sutdan qaymoqni ajratadigan bir moslama jihoz bo'lar edi uni otini separator deyishardi va separatsiya degani ham ajralib chiqish degani ya'ni ota onadan bolani ajralib mustaqil meni bor insonga aylanishini otini separatsiya deb ataymiz separatsiya bu uzoq jarayon separatsiyada xatoliklar ya'ni bolani uzoq qo'yib yubormaslik va erta uni separatsiya qilib ota ona o'z bag'ridan itarib yuborishi juda katta muammolarga olib keladi uni me'yorda tizimli vaqtida bo'lishi siz va sizning farzandingizni orasidagi shu to'g'ri to'g'ri yondashuvga va uni bu farzandingizni baxtli bo'lishiga tarbiya qilgan bo'lasiz ma'lumki bola onani qornida bo'ladi va uni psixologik tерitoriyasi psixologik hududi bo'lmaydi va bir yoshda bola ona bola tug'ilgandan keyin bir yoshgacha bitta ona insondan ya'ni onasidan nima deydi зависимый bo'ladi bitta shu onasi kerak hozir shu bir yoshgacha undan keyin 1 yoshdan 3 yoshgacha u onani qo'lidan sal pastga tushadi lekin 1 metr uzoqlashmaydi hali hali ona kerak e, ammo boshqa e, insonlarni ham e, qabul qila boshlaydi ya'ni onadan kol, qo'lidan pastga tushdi uzoqlashmadi hali endi e, bola 3 yosh bilan 6 yosh orasida u o'z narsalarini meniki bu meniki degan narsalarni aniqlashni boshlaydi mana shu joyda uni psixologik hududi bo'lishi uchun qandaydir moddiy hudud yaratiladi ya'ni bola meniki degan narsani uch yoshdan olti yoshgacha o'rganadi qanaqa qilib o'rganadi u o'yinlar bilan o'rganadi va mana shu joyda ota ona unga uh, o'rgatish kerak uh, shu joyda ota ona uh, bolaga predmetlarni o'rgatadi predmetlarni o'rgatadi bu nima bu nimaga ishlatiladi qaynoq suv nima uh, nima, uh, nima qilish kerak u bilan qanday munosabat bildirish kerak degan narsani bola o'rganadi undan keyingi uch yoshdan olti yoshdan keyingi vaqt olti o'n bir yoshga to'g'ri kelib katta bola yosh deyiladi olti o'n bir yosh bunda bolani psixologik hududi kengayadi o'rtoq topishni boshlaydi ammo hayotini asosi hali ham o'yin olti yosh yaş, olti yoshda o'yin undan keyin to'g'ri o'yindan chiqadi olti yoshda ham hayotining asosiy qismi o'yin ya'ni u o'yin bilan tarbiya olib o'yin bilan dunyoni tushunib o'yin bilan e, bir hayotni mazini tushunadi shuning uchun ba'zi ota onalar farzandiga unaqa bo'lma mana bunaqa bo'lgin e, sen mana bunaqasi yaxshisan yomon asana bola tushunmaydi uni bola bilan o'yin qilganda yoki ertak aytganda bola bola o'shanda tushunadi endi o'n bir o'n uch yoshda erta o'smirlik davr deyiladi bunda o'zini boshqalardan farqli taraflarini o'zini kim ekanligini o'zini avtoportretini shakllantirishni boshlaydi va bu joyda asosiy qiyinchilik bola erkinlik xohlaydi mustaqillik xohlaydi o'z fikrini o'z qarorini aytishni o'rganadi mana shu joyda agar biz mana shu o'n bir o'n uch yoshda atrofida uni og'zini yopib uni fikrlarini qabul qilmasdan uni fikrlariniga to'g'ri talqin bermasdan to'g'ri va yoon noto'g'rini faqat ayblab ustidan kulsak uyalchang bir anaqa o'zini fikrini aytolmaydigan farzand paydo bo'ladi bu joyda asosiy qiyinchilik bola mustaqillikni bo'yniga olar ekan majburiyatni ham bo'yniga oladi mana shu majburiyatni bo'yniga olayotganida ota ona majburiyatni bolani bo'yniga qo'ymasdan yo'q sen qila olmaysan. seni bu narsalarni hal tushunmaysan qo'lingdan kelmaydi buzib qo'yasan noto'g'ri tanlaysan degan holatlar bolani separatsiya bo'lishidan to'xtatadi ya'ni bola ota onadan ajralib xohlaysizmi buni xohlamaysizmi ajralib o'z meniga o'z mustaqil qaroriga o'z mustaqil mas'uliyatiga ega bo'lishi kerak mana shu joydagi ya'ni o'n bir o'n uch yoshdagi ota onalarni xatoligi ya'ni man san uchun qilib beraman men sen uchun o'qituvchingga aytib qo'yaman men sen uchun tushuntirib beraman deyishlar bolani gipe ya'ni haddan ortiq uni ishini qilib berish bo'ladi va mas'uliyat uni zimmasidan soqit qilinaveradi agar erta mas'uliyatni bo'yninga qo'yib qo'yilsa yeah. ya'ni o'zing bilasan bilganingni qilib bo'lsa huquqbuzarlik ham mana shu yerdan kelib chiqadi ya'ni menga mumkin ekan men katta bo'lib qolibman ekan u hamma joyda katta bo'lib qolishni xohlaydi pul topishni xohlaydi manga pul beringlar men o'qib u deyishni xohlaydi bermasangiz o'g'irlab olishni xohlaydi qattiq gapiradi urib tashlaydi ota onani jazolash uchun ukalarini urib tashlaydi hatto ya'ni o'sha joyda o'zini aytganini qildirish uchun va haqiqiy o'smirlik yoshi o'n uch o'n olti yoshda endi u bolani meni bilan ota onani meni kelishish kerak boshqa iloji yo'q ota ona farzandini yasab qaysidir darajada yasab bo'ldi bu qattiq qattiqqo'llikmi daxshatlimi tushunarsizmi farqi yo'q endi siz mana shu yasalgan bola bilan murosabat qilishingiz kerak murosa bilan tarbiyalashingiz kerak o'n uch o'n olti yosh bu murosa qilish yoshi agar mana shu joyda siz men aytganim men aytganim faqat men aytganim bo'ladi desaiz ota ona sifatida bola yo'q demasligi mumkin chunki hali sizga u uyingizga pulingizga qilib bergan ovqatingizga bog'liqlik joyi bor bir xil farzandlar mana shu joydan qochib uying ham kerak emas puling ham kerak emas qochib ketgan bolalar ham bo'ladi endi nimak ekanligini tushunayotgandirsiz va o'n uch o'n olti yoshni asosiy urg'usi u o'zini kimligini aniqlash ya'ni qaysi hayotga tayyorlanaman qanaqa kasbga tayyorlanaman degan tanlov bo'ladi hurmatli ota onalar siz agar men o'g'limni xirurg qilaman men o'g'limni sportsmen qilaman deyotgan bo'lsangiz bilingki u buyum emas siz uni yasaydigan plastilin emas siz yasaydigan u sirkdagi e, bir hayvon e, e, emas dressirovka qiladigan u o'z dunyoqarashi ichki sifatlari talanti iqtidori bor inson hech qachon kaktusdan shaftoli hosil e, kelmaydi xuddi shunaqa farzandingiz kimligini aniqlash orqali uni e, professional kim bo'lishiga tayyorlashingiz kerak separatsiyada sizga bir bugun uchinchi saboqda e, uyga vazifa ham bermoqchiman ya'ni e, farzandingizni mustaqil fikrini qanaqa e, qilib so'raysiz bir o'zingizni tahlil qiling e, hayotingda nima bo'ldi bugun qanaqa o'rtoqlaring bor pulni qayerga ishlatding keyin qayergqa bordinglar bu so'roq bu mustaqil fikrini so'rash emas bu tergovchilik tergovchilik qilyapsiz qayerqa bording nima qilding keyin nima bo'ldi bu, bu ota onar o'ylaydi man gaplashyapman bolam bilan siz gaplashmayapsiz tergovchilik qilyapsiz va bolani tergovga tayyorlayapsiz mustaqil fikri uni dunyoqarashi shu joyda qanaqa qaror chiqargan bo'lar edi shu qaror to'g'rimi yo'qmi ota onasi to'g'ri yoki noto'g'riligini tushuntirib bersa bo'ladimi degan narsalar bu mustaqil fikr Uh, insonni uh, sportsmenlikka tayyorlash mumkin trenerlar tayyorlaydi insonni futbol o'ynashga tayyorlash mumkin uni trenerlar tayyorlaydi insonni ingliz tilini o'qishga tayyorlash mumkin uni ingliz tili o'qituvchisi tayyorlaydi insonni faqatgina hayotga tayyorlash mumkin bu yagona ota ona qo'lidan keladi yoki hayotga tayyorlaydi yoki hayotnida yengilishga tayyorlaydi ikkita yo'li bor boshqa yo'li yo'q yoki bolangizni yengilishga tayyorlaysiz uyalchang o'z fikrini ayta olmaydigan sen jim tur kichkinasan deyishga tayyorlanadigan yoki uh, qila olasan qo'lingdan keladi qani uh, undan uh, ham katta narsalarni qil deydi va bola oldiga uh, katta uh, maqsadlar qo'yib yuboradi va yana yengiladi yoki ya yana maqtanchoqlik qiladi siz bolani o'z qo'lidan keladigan imkoniyatni bering shu imkoniyat uni xavfsizlik imkoniyatidir uning uchun u bilan suhbatlashish kerak nima xohlayapti u u xohishlari balandmi pastmi ustidan kulmang bori bolangiz mana shu borini o'rganing bugun farzandlaringizni dunyoqarashini o'rganing bo'layotgan voqealarga mana shu karantinga munosabatini so'rang shunda nimalar bizga yetishmayapti nimalar qilishimiz kerak vaqtimizni bugun nimalarga sarfladik yigirma to'rt soatdan qancha uxladik qancha ko'p ovqat yedik qancha ko'p yurdik yurmadik degan bir xulosalarni chiqaring va separatsiyadan separatsiya degan mavzu bo'yicha ya'ni bolani mustaqil menni hosil bo'lishida ota onadan ajralib o'z fikriga ega bo'lishida e, to'g'ri e, me'yorni bilish haqida juda judayam qisqagina bir ma'ruza qilib berdim nimaga endi o'smir krizis haqida ko'p gapiraverishimiz kerak o'sha o'smirning ota onasi haqida ham biroz suhbatlashaylik degan bugun taklifim bor umuman olganda insonlar har xil u uning har xilligi ham mana shu farzandining farzandlarining har xilligi bilan namoyon bo'ladi shuning uchun ba'zi ota onalarni bolalari yumshoq ba'zi ota onalarni bolalari serg'ayrat ba'zi ota onalarni bolalari g'azabli ba'zilarniki esa vazmin nima <Numicum> uchun bunaqa uh, juda ko'pchilik uh, ota onalar menga bolamni xarakteri yomon deyishadi shu xarakter nima degani xarakter bu uh, insonni yashayotgan muhitidan kelib chiqib unga moslashishini xarakter deb aytamiz ya'ni mana aytaylik o'sha uh, uh, uzoq sovuq o'lkalarda odamlar qanaqa kiyinadi albatta o'sha e, hayvonlar terisidan qilingan juda ham qalin oyog'ida ham xuddi o'shanaqa kiyimlar kiyish urfi paydo bo'lgan yoki juda ham e, issiq o'lkalarda nimaga odamlar e, oppoq va jichdan kechihadi chunki muhit e, kiyinish tarzini shakllantirdi yillar mobaynida endi farzandingiz ham xarakter degan libosni kiyadi bu xarakter har e, bitta oilani ichki muhitidan kelib chiqadi aytaylik e, nizosi ko'p janjalkash oiladagi bolalar janjalga chidashni o'rganadi muhitidagi e, o'sha muhitni ichidagi tushunmaslik muhitida o'sgan bola xafa bo'lishni o'rganadi tashlandiq bola mana senga sen menga kerak emassan man ishimdan muammolarimdan ortib sanga vaqt ajrata olmayapman degan bola tashlandiqlikka ko'nishni o'rganadi albatta tashlandiq so'zini ishlatishimiz judayham noo'rin lekin siz buni his qilishingiz uchun aytmoqchimanki masalan qishga kiyimingizni nima qilasiz tashlab qo'yasiz yerga farzand ham xuddi shunaqa uni tashlab qo'yasiz ustozni qo'liga tashlab qo'yasiz televizorni oldiga tashlab qo'yasiz uni o'zi bilan o'zi bo'lishga ammo uni bilan birga tarbiya qilmaysiz va e, o'sha xa, xarakter paydo qilishda e, xarakterni shakllantirishda e, işte, birinchi shior ya'ni tarbiyani kaliti bu e, bolani tushunish va hurmat qilish ya'ni bolani tushunish nima degani uni hurmat qilish degani hurmat qilish nimasi hurmat qilsan uch yosh bola nimasini hurmat qilsan besh yosh bola bolani individualligini hurmat qilish kerak ya'ni tarbiyada bor yo'q ikkita yo'l bor bittasi sen qandaysan va men seni o'sha sifatlaringni rivojlantirishingga yordam beraman degan yo'l va ikkinchisi san qanday bo'lishing nima ishim bor men aytgandek bo'lib berasan deydigan ikkinchi yo'l endi qarangki bolani ichidagi ıxtı, iqtidor uni qanaqa ekanligi uni nimalarga qo'ldan kelishini bir e, ichki resursi yaratgandan keladi yaratgandan keyin o'sha ichki resursni siz qo'llab quvvatlab e, uni bir e, katta darajalarga erishtirib berishingiz kerak yoki ikkinchisi sen qanaqaligingni bilmayman lekin men aytgandek bo'lasan men aytganday manaunday bo'lasan ustozing aytganday maunday bo'lasan nima qilish kerak birinchisi farzandni ichki potensialini to'liq ochib berishni zimmasiga olgan ota ona u to'g'ri yo'l tanlagan bo'ladi ya'ni farzandingiz nima deydi hissiyotga berilganmi yoki u mantiqiy fikrlaydigan bolami yoki qo'l harakatlari bilan bir narsalarni yasashni yaxshi ko'radimi nima farzandingizda o'sha muhim asos bo'ladigan ustun hisoblanadi o'shani bilishdan boshlash kerak ota ona endi ikkinchi yo'l unda yo'q narsalarni o'sha payvandlash shakllantirish kerakmi muhimmi albatta kerak albatta muhim lekin birinchi yo'l baribir farzandni qo'ldan ko'proq keladigan yo'nalishni qo'llab quvvatlashi kerak ota ona farzandni jim deyish uyatchang farzand paydo bo'lishiga olib keladi farzandni yo'q faqat mendan so'rab qilasan deyish o'z mustaqil fikrini aytolmaslikka olib keladi farzandni urish kaltak yeyishdan qo'rqmaslikka olib keladi farzandga achchiq og'ir gaplar gapirish va ustidan kulish shu achchiq og'ir gaplarga gə, turib berishga gə tarbiyalayotgan bo'lasiz hurmatli ota ona va shu ota onalarni turlari bor birinchisi noadekvat ota ona bunday ota onalar o'z muammosidan ortib farzandga e, to'g'ri yondashmaydilar ya'ni farzandlariga o'z muammosi bilan birga yondashadilar e, muammosini ichida e, qo'ldan kelmayotgan ishlar voqealar bo'layotgan bo'lsa o'sha yerdagi g'azabni ham olib kelib farzandini ustiga to'kishadi ya'ni bugun qaysidir loyihasi amalga oshmadi ishxonasida jahli chiqdi asabiylashdi va o'sha asabni jahlni kelib endi bolaga o'tkazishadi bolani man asabingga tegma o'zi charchab kelganman manga savol berma jim o'tir ozgina dam olay boran televizoringni ko'r bola ona o'yinchog'ingda o'yna noadekvat ota onalar bunday ota onalar bunday ota onalarning farzandlari e, ota onasini o'z e, qaramog'iga oladi ya'ni ota onam e, muammosi bilan to'la e, u muammosini yechish kerak e, men uzoq bo'lishim kerak men unga muammoga aylanmasligim kerak deb o'zini ota onasidan e, yiroqlashtirib muammosini ichiga yutib muammosini emas Uh, istak xohishlarini savollarini qo'llab quvvatlashni ota onasiga aytmaydi mana shu no adekvat ota onalar ikkinchi tur o'sha uh, ota onalar manipulyativ ota onalar deydi u bolaga aybdorlik hissini beradigan ota onalar ya'ni uh, sen mana bu ishni qilding meni xafa qilding men senga qilgan mehnatim shunga arzirmidi sen yaxshi bola bo'lishing kerak dadang ertadan kechgacha ishlayapti sen uni oqlamayapsan degan manipulyatsiya bola har doim o'zini aybdor his qiladi yomon baho olib kelsa ayto his qiladi yashiradi yig'laydi man ota onamga loyiq emas ota onaman farzandman deydi manipulyativ ota onani bolalari umrini ota onani xursand qilishga o'ta yashaydi endi aytishlari mumkin nima qilish kerak qanaqa gapirish kerak bolani har bir xatti harakatini mehnatini sani qo'lingdan kelbdi shu narsa san nimani qila olmading o'sha joyda şey nega qila qilolmaganligingni aniqlaylik deyish to'g'ri yo'l e, a bu qila qilolmadi haqiqatdan uni e, o'sha şey, adabiy Iı, bir qandaydir bir uzoq uzun she'rni yodlashga ichki iqtidori yetmadi lekin matematikani o'qishga ichki iqtidori yetdi lekin matematikaga ham yetmadi adabiyotga ham yetmadi u chiroyli rasm chizdi siz bolani urishib bolani ayblab mana biz sani qiynalib boqyapmiz sen loyiq bo'lishing kerak san bizni yuzimizsan deb bolada aybdorlik hissini paydo qilish noto'g'ri nima qilish kerak seni qo'lingdan kelgan juda ko'p imkoniyatlar bor mana mana shuni to'g'ri qila olding mana shuni yaxshi qila olding mana shu narsani qilganingda juda sabr bilan iroda bilan yoddashding mana buni nima uchun qila olmading? kel o'ylab ko'ramiz degan yo'l to'g'ri yo'l ya'ni bolani aybdor qilib tarbiyalamang sen bizni baxtli qilishing kerak o'z hatti harakatlaring bilan tarbiyalamang sen o'zing qilgan mehnatingdan baxtli bo'lishing kerak biz sani qo'llab quvvatlab baxtli bo'lamiz biz sani qo'lingdan kelganiga nima deydi to'g'ri tushunib qilolmaganingni to'g'ri qo'llab quvvatlab san bilan birga bo'lamiz deyish kerak va uchinchi tur ota onalar bular созависимй ota onalar deyiladi psixologiya tilida ya'ni qaram ota onalar bular kasallikka qaram aroq alkogolga qaram bular judayam o'yin internetga qaram ota onalar alkogolizm bilan kasallangan ota ona va uning farzandlari o'sha qaramlikni şey, ichida yashaydi ya'ni ota ona har kuni ichishi mumkin bola esa o'tirib bir joyda yig'lashi mumkin yoki yig'lab ham charchab endi ota onaga qarshi kurashib ichmang e, deyishi mumkin e, va hokazo e, alkogolizm bor oilada katta bo'lgan bolalar judayam e, e, bolaligi baxtsiz o'sgan bolalar bo'ladi ular katta bo'lganida o'zini baxtli bo'lish imkoniyatini topa olmay qiynalishadi Uh, meni ota onam ichgan men ichmayman degan oldiga maqsad qo'yishadi lekin buni eplaolmaydi sababi u uh, yashagan muhit uh, qanchalik xo'rlaydigan uh, qiynaydigan bo'lsa bu xo'rlanishga qiynalishga o'rgangan va yana o'shanaqa joyga kirib qolganda chiqib keta olmaydi bunday ota onalar shuning uchun bunday farzandlar shuning uchun ham alkogolizm bor oiladan chiqqan farzandlar ko'pchiligi boshqa narsaga ham qaram bo'lib qolish ehtimoli bor albatta men sizlarga bir qandaydir bir qo'rqinchli gaplar gapirayotgan bo'lishim mumkin ammo men to'g'ri tushuning men psixolog sifatida ochiqchasiga gaplashamiz degan loyihani o'sha siz va sizning oilangiz turkumidan loyihada ochiqchasiga gaplashamiz degan o'zimni oldimga maqsad qo'ydim va keyingi tur ota onalar qo'pol ota onalar deyiladi bu qo'pol ota onalar farzandlarini tepishni urib tashlashni nima deydi uni ustidan tayziq o'tkazishni sumkasini betiga otishni kiyimlarini otishni javonni ag'darib tashlab ustidan kulishni boshqaga solishtirib ana xoladi o'g'li unaqa qmassan unaqa deishni o'ziga ravo ko'radigan ota onalar bunday bolalar ota onasi ustidan kulgandan keyin uni qanaqaligini boshqalarga solishtiravergandan keyin bolalar depressiyasiga hatto uchrashi mumkin bolalar depressiyasiga uchragan bola yaxshi o'qiy olmaydi chunki uni xotirasi ishlamaydi chunki uni diqqati o'sha qo'pol munosabatni miya esdan chiqara olmaydi o'shanga зацикливаться qilib qoladi qo'pol gaplarga qo'pol munosabatlarga ustidan kulishga solishtirishga nega sen boshqacha boshqadek emassan men nega boshqadek bo'lolmayman deyishga bola tarbiyalanadi va keyingi uh, ota onalar agressiv ota onalar deyiladi agressiv ota onalarni gapirish tili g'azab bilan uh, ota onasini ko'rganda uh, qo'rqib qochib ketadigan uh, bir dasturxonda uh, uh, o'tirmaydigan birga o'tirsa ham ota onasidan qo'rqib turadigan uh, bolalar o'sha agressiv uh, ota onalarni uh, farzandlaridir endi bizda har doim otadan hayqish degan narsa bo'lgan bu to'g'rimi noto'g'rimi bizda otadan hayqish to'g'ri shakllantirilgan bo'lgan ya'ni otadan hayqish degani o'sha loyiq bo'lish mard bo'lish gapini ,Ay e, ì.. aniq ayta olish aytolmagan joyda o'zini tan olish ana shuni hayqish deb atalgan umumiy totalniy hayqish emas shu mana shu narsa qonun sifatida berildi sanga qonun sifatida berildi sen ukangni urmasliging kerak degan narsa bolani qonunga bo'ysunishga ya'ni qonunni yozgan o'sha ota onaga ota ona uyda ishlab chiqargan qonunga bo'ysunishga hayi qilgan shaxsdan emas qonundan uyda Uh, paydo qilingan tartib qonunidan hayq qilgan shuning uchun hayqish uh, degan so'zni agressiya uh, bilan bog'lab ya'ni bolaga agressor bo'lish mumkin emas degan bo'lardim bolaga kim bo'lish kerak bolaga do'st bo'lish uh, to'g'rimi siz bolangiz do'st emassiz siz bolani ota onasisiz do'st ota ona bo'lishingiz mumkin uh, ammo ota ona nima qilishi kerak degan savollarga javob berishingiz kerak mana sizni oilangiz bu kichkina sizni davlatchangiz ya'ni mana shu oilani kichkina bir davlatchani o'z ichki qonuni bo'lishi kerak va mana shu ichki qonunni ishlab chiqargan ota ona o'zi ham bo'ysunishi kerak ya'ni erta turishga ota ona o'zi bo'ysunishi kerak bolalar bo'ysunadi dasturxonda hamma e, yig'ilib e, bir birini hurmat qilib ovqat yeyishga ota ona bo'ysunishi kerak boshqalar bo'ysunadi dasturxonda e, bolasini urib tashlagan ota ona e, keyinchalik dasturxonda ota onasini e, ota onasiga tik gapiradigan bola tarbiyalab qo'yadi ya'ni bugun oilangizdagi muhitizni siz qanaqa ota ona ekanligingizni bir o'ylab ko'ring va oilangizna qonun qoidasi bormi oilangizni qonun qoidasini ichida otang kelyapti hayqqin e, degan narsami yoki e, otang uydagi qonunlarni ishlab chiqargan shu qonunni qaysisiga e, biz e, bo'ysunmadik degan narsa e, ilg'ormi va umuman olganda oilangizn ichki tartib qoidasini e, shakllantirganmisiz bugunga bo'ldi psixologiiz zemiz ahmedovaman siz e, va e, sizning oilangiz loyihasida farzand tarbiyasida e, ota ona roli e, o'smirni e, krizisiga gə, olib keladigan gəl, e, yo'lni jihatlarni e, ota ona xatoliklari paydo qilishi haqida gapirdik sizga oilangizga bir yaxshi yaxshiliklar tilagan holda men psixologizenuz ahmedovaman savollarni chatga jo'natishingiz mumkin savollaringizga javob beraman va men siz azizlarimga video konferensiya shaklida ma'ruzalar qilib berishga tayyorlanyapman yaqin kunlarda video konferensiya orqali savol javob va tarbiyada to'g'ri yo'nalish olib borish bo'yicha bir katta loyiha boshlayman